Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Yaponiyalik mutaxassislar kamida 300 yil turadigan arzon uylarni qisqa vaqt ichida qurib bitkazishni o'rganib olishdi. Ekraningizda ko'rib turgan mazkur uylar 2 soat ichida quriladi va bunday uylarning o'rtacha narxi 2000 AQSh dollariga teng. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin bino ishlab olgan klientimiz bilan ko'rishdik. Dori effekt haqida o'zlaridan biroz so'rasak. 2 oy oldin men Minoxidil'dan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Olaversanglar bo'lar. 2 oy oldin holat qanaqa edi aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gapning meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz aka? Bemalol olaveringlar ishonchli ekan. Gap yo'q. Mayli aka. Tinchib olinglar. Turar joylarni qurib bitkazishlik Yaponiyada hali hamon dolzarb sanalgan muammolardan biri bo'lib turibdi. Agar turar joylarni qurib bitkazishga sarf etiladigan vaqt va mablag'ni biroz tejab qolish imkoni topilsa, u holda ushbu jihat ancha miqdordagi energiyani ham tejab qolishi mumkin va bu orqali zamonaviy sivilizatsiya uchun juda ham zarur bo'lgan elektr energiyani saqlab qolish imkoni tug'iladi. Mazkur uylarni qurib bitkazishga ixtisoslashgan Yapon kompaniyasi mana 15 yildirki penoplastdan gumbazli uylarni aholi uchun qurib bermoqda. 2016 yilning aprel oyida Yaponiyaning Kunamoto shahrida 7 balli yer silkinishi sodir bo'ldi va u yerdagi binolarning aksariyati yakson bo'lganda, minglab insonlar boshpanasiz qolib ketganda, biroq shaharning kurort tumanida penoplastdan qilingan 480 uyning birortasiga ham jiddiy ziyon yetmaganda, aynan shundan so'ng mazkur uylarga bo'lgan qiziqish birdaniga ortib ketdi. Tadqiqotchilarning ta'kidlashlariga ko'ra, uyni gumbaz shaklida qurishlik atayin tanlab olingan ekan. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, yarim shar shaklidagi mazkur uylar yer silkinishlarini nisbatan yaxshi ko'tara olish xususiyatiga ega ekan. Uyning qurib bitkazilishi rekord darajadagi qisqa vaqt ichida amalga oshiriladi, ya'ni atigi 2 soat ichida. Avvaliga penoplastdan iborat bloklarni yonishga chidamli bo'lgan qorishma yordamida yaxshilab ishlov beriladi. Keyin ulardan uyning karkasi bunyod qilinadi. Hosil bo'lgan konstruksiyaga eshik hamda derazalar ochiladi va eng so'ngida uy yaxshilab pardozlanadi. Ko'rib turganingizdek, oz fursat ichida shinam va eng muhimi juda mustahkam uy qurib bitkaziladi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling.